Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Navbatdagi Urganch shahrida 3 dahada 4 qavatli binomiz 3 qavatida ajoyib arzon narxda 3 xonali kvartirani sotamiz. Lokatsiyasiga, hurmatli obunachilar, Shumbalo bolalar o'yingohlari tomonasini. Ko'rsan, bir zumdan shu yerda ochildi. Ne aytamiz, Qaratli yo'li hamda Qamoshli yo'lda ekan. Inshalloh bilan batafsil tushuntirib o'tsak, obunachilarimiz. Zo'r точка da bu yer, asloni ijara beriladi, markaz desak bo'ladi. Yine obunachilarni kvartirani to'liq tushuntirib o'tsak, endi bismillah rohmanir rohim deb 3 qavatga chiqdik. O'rtaliq, obunachilar, zo'r joy desak ham bo'ladi. Так, oshxonada batafsil tushuntirsak. Bu yerimizda ajoyib oshxona qo'yilgan ekan, холодильник, gaz plitamiz, kafel bo'lgan endi ovqat chiroqmasa uchun chiroyli. Fonda joy, oynalari o'zgarmay, o'zini holida. Sanuzellarimiz ahamiyat bersak, sanuzellarimiz bilan unitazimiz, vannamiz, bir de kir mashin bor ekan. Ayrim jihozlar qoladi, ayrim jihozlar olib ketiladi. Wi-Fi tizimine ega. Yurishlar mumkin. Balkonimiz bor, oynalar o'zgargan. Bu yerda shkafimiz. Bu yerda спальня miz joylashgan ekan. Ko'rishlar mumkin. Так, 10 ming kvadratli, 44 metr kvadrat, 3 qavatda joylashgan Shumbalo bola o'yingohi. Narxi shu tursa 300 million so'mga beriladi. Отопление qo'yib berildi desa, 9 310 beradi ekan obunachilar. Nechik variant? Ajoyib variant. Ko'p odam отопление yo'q dedi, 310 million beraka bo'ladi. Отопление qo'yilsa, bo'lmasa shu tursa 300 million so'm. Lokatsiya Shumbalo. Telefon esa 88 510 30 0 aloqa chiqadi. Sog' bo'ling, omon bo'ling.